Xabar berib o'tirganidek, Moderna Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilayotgan vaksinalardan biri bo'lib, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tan olingan. Ayni paytda biz Qo'shma Shtatlardagi hamkasbimiz Nabahor Imomova bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Nabahor opa. Va alaykum assalom Jahongir. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Ayting-chi, mana Amerika Qo'shma Shtatlarida bir nechta turdagi vaksinalar ishlab chiqarilmoqda va Moderna vaksinasidan foydalanish bugun qay darajada? Moderna vaksinasi Qo'shma Shtatlarda keng qo'llanilayotgan 3 vaksinadan biri. Birinchisi Pfizer, ikkinchisi Moderna, uchinchisi esa Johnson & Johnson. Pfizer va Moderna 2 dozali, Johnson va Johnson esa 1 dozali vaksina hisoblanadi. Umuman olganda hali birorta vaksina jahonga to'liq litsenziya olgani yo'q. Ularga ruxsat berilgani edi. Bu favqulodda sabablarga ko'ra tezlikda qo'llanilishi kerak bo'lgani uchun o'sha istisno tarzida ular foydalanishga yo'l berilgan. Endi hozirda mana shu vaksinani ishlab chiqargan kompaniyalar Qo'shma Shtatlardan uni to'liq, ya'ni uzoq muddatli qo'llanish uchun ruxsat berishni so'ramoqda. Mana shuni hozir Amerika hukumati ko'rib chiqyapti, lekin bu orada millionlab amerikaliklar bu vaksinalardan foydalandi, emlandi ular bilan. Aynan Moderna bilan masalan iyul oyigacha 200 millionga yaqin dozasi Moderna'ning ishlatilgan edi. Ya'ni juda ham keng qo'llanilayotgan vaksina turlaridan biri. Nabahor opa, aytingchi, bugun Qo'shma Shtatlarda umumiy emlash jarayoni qanday ketyapti? Odamlarning vaksinatsiya jarayoniga munosabati qanday? Vaksinatsiya jarayoni yil boshida jadal tarzda yo'lga qo'yilgan edi va o'sha bahorda ko'plab amerikaliklar emlanishga shoshayotganini ko'rgan edik va bir tartibda mana shu vaksinatsiya jarayoni ketayotgan edi. Lekin yozga kelib emlanish deylik ko'rsatkichlari pasaya boshladi. Birinchidan o'sha olishi kerak bo'lgan odamlar, ya'ni nafaqa yoshdagi, pensiya yoshdagilar, keksalar, tibbiy xodimlar, favqulodda xizmatlarni, ishlarni bajaradigan odamlar olib bo'lgach, bu yog'i endi deylik 18 yosh va o'sha keksalar orasidagi avlodlarga kelganda ancha pasaydi. Chunki birinchidan bu majburiy emas, federal miqyosda Qo'shma Shtatlarda o'zingiz xohlashingiz kerak. Albatta, hukumat va sog'liqni saqlash tizimi emlanish uchun sharoit yaratib berdi, lekin odamlarni baribir zo'rlay olmaysiz. Shu bois yozga kelib ancha pasaydi. Va shuning balki natijasi o'laroq hozir kasallik yana astalik bilan kengroq tarqala boshlagan, uning mana yangi shtammlari tarqalayotganiga ham guvohmiz. Endi hukumat boshida faqat undayotgan bo'lsa, endi odamlarni majburlovchi chora-tadbirlar ko'rishga tushgan va bilasiz, mana shu kunlarda prezident Jo Bayden shtatlarga balki odamlarga pul berish kerak emlanishga borishi uchun, biz sizga 350 milliard dollar berganmiz shtatlarga va mahalliy hukumatlarga mart oyidagi o'sha kongress ma'qullagan 2 trillion dollarga yaqin ko'mak o'sha paket doirasida mana shu pulni endi balki kishi boshiga to'liq emlanganlarga qo'liga naqd 100 dollardan berib ularni mana shu jarayonga jalb qilish kerak deya undamoqda. Endi buning hammasi aslida shtatlarning o'ziga havola. Jahongir, federal miqyosda hali siz vaksinatsiyaga majbursiz degan qonun yoki qoida yo'q, lekin shtatlar buni o'zlari belgilashi mumkin. Ya'ni shtat miqyosida mana shunday qonun qabul qilinishi mumkin, gubernator mana shunday qaror chiqarishi mumkin. Albatta, bu keng muhokamada hozir ko'plab shtatlarda. Yana bir narsaga hozir federal hukumat urg'u beryapti: agar siz vaksina olmagan bo'lsangiz, emlanmagan bo'lsangiz, siz doimiy testdan o'tib turishingiz kerak. Qaysidir darajada emlanmaganlarni sharmanda qilish, uyaltirish kampaniyasini ham olib bormoqchi hukumat. Chunki ishxonaga borish uchun, niqob taqib yurmaslik uchun masalan emlanishingiz kerak. Emlanmagan bo'lsangiz, sizda nihoyat kuchli asos bo'lishi kerak. Buning uchun va rahbariyatingiz sizni tushunishi kerak. Qay sektorda ishlayotganingizdan qat'iy nazar, davlat sektoridami, xususiy yoki nohukumat, va siz doimiy ravishda tekshiruvdasiz, siz doimiy ravishda nazorat. Har holda mana oxirgi mana bir haftada kuniga 500 mingdan 800 minggacha amerikalik emlangan. Bu o'sha yozning
boshlarida va mana iyul boyining boshlariga qaraganda ko'proq son hozir mana shu ko'rsatkich, ya'ni balki o'sha koronavirusning yangi shtamplari tarqala boshlagani amerikaliklarni xavotirga solgandir degan bir xulosa qilinmoqda hozir. Nabahor opa, siz o'zingiz qaysi vaksinadan qabul qildingiz? Jahongir, Vashingtonda va bizga qo'shni hududlarda Moderna vaksinasi tarqatildi va biz o'sha Modernaning 2 dozasini oldik. Men o'zim aprel oyida olgandim. Bugun o'zingizni qanday his qilmoqdasiz? Sizda qandaydir bir nojo'y ta'sirlar sezildimi yoki yo'qmi? Bilasizmi, o'sha meni emlagan tibbiy xodim qanday tushuntirgan bo'lsa, nima bo'lishi mumkinligini shunga guvoh bo'ldim. Ya'ni birinchi dozadan keyin agar immunitet tizimining kuchli bo'lsa, hech narsa sezmaysan dedim. Va shunday bo'ldi va oradan bir oy o'tgach ikkinchi dozani olganimda, oradan bir necha soat o'tib, keyin 24 soat davomida o'zimni nihoyatda zaif, nimjon his qildim. Issig'im chiqdi, xuddi grippga chalingandek bo'lib, hatto tura olmadim, kuni bilan yotishga to'g'ri keldi, lekin 24 soatdan keyin hech narsa ko'rmagandek bo'lib, yana oyoqqa turib harakatlanib ketdim. Ya'ni o'sha tibbiy xodimlar qanday tushuntirgan bo'lsa, shunday bo'ldi. Va birinchi dozani olganimizda qo'limizga kartochka berishdi. Mana shu Modernaning mana shu dozasini olding shu kuni deb, bir oydan keyin kelganingizdan keyin o'sha sana qo'yilib, keyin mana to'liq olib bo'ldi. Lekin 15 kun kutasan, 15 kundan keyin sen to'liq emlangan hisoblanasan degan bir tushuntirish berildi va odatda mana shunday deylik eslatmalarni eshityapti emlanayotganlar bu yerda. Nabahor opa, sizga ma'lumotlar uchun rahmat, salomatlik tilaymiz.